Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Mana yana Sankt-Peterburg shahriga 1 yil o'tib, Kubok gubernatoriga o'zimizni bokschilar kelyapti. Mana hozir Toshkentdan keldi, samolyot kelib qo'yindi. Bizda hozir bokschilar O'zbekiston faxrlari chiqib kelishadi. Mana shunday tayyorgarlik ko'rdik. Kichkina bo'lsa ham o'ylaymanki, priyatno bo'ladi ularga. Bir ko'rsatib chiqing. Ребята, можете на меня смотреть? Кубок губернатора Санкт-Петербурга по боксу. Угу. Приезжает 17 стран. Ага. Какие именно? Маврикий, Казахстан, Куба. Узбекистан, Куба, Мексика, Казахстан, Азербайджан. И все, не помню дальше, честно. Армения. Больше не помню. Сборная России. Сборная России, да. 20 человек завтра прилетают сюда. А вот как думаете, мы правильно встречаем бойцов? Да, поддержка для бойцов, и такая встреча, это очень важно, это очень красиво. Вот я второй год вас встречаю, и это очень круто на самом деле. Каждый бы хотели, чтобы так встречали. Спасибо, спасибо. Друзья, мы хамасын көрділе, очень ролик тез, кто олады. Можете показать, вот была кто олы, федерация, бокс федерация с кто олы, была опечатка. Без моего коленки гунча, а жена канги Йордан берет, магля. Спасибо вам большое. Не за что. Эй, волда кив, мана Узбекистан. Aşmaz, zorma. Bana bakırlar gelişti bana. Otu onun anakar. Çekti kaldı mı ama şey bar paket. Bor hamısı bor yaxşı. Xudo keçir. Kamandem olmaz. Hamısı yaxşı. Ya gap yok. Xudo olsun. Qolla qotlab tursanglar Xudo xolasa. Albatta. Yen konsul aga. Ha xolasa. Kel qana. Yigit ha. Öyle mi? Bugün katta matematik. Böyle böyle yapıyor. Hoşlası birge bolsanızlar, yani hem yurtumuzu, vatanı, kançalık bana bize kança, adamlarımız kança verdi ki himoya qilishgan. Qancha odamlarni u yerda qabul qilganmiz, qancha mana bolalarni Leningrad bolalarni qabul qilganmiz. U ham bir nima deydi, bir qo'shilib qanoq bo'ladi. Bo'ldi, xudo xohlasa. Deb fikr etmaydi, tashkil qilibni ko'rdim. Vatanni bayrog'ini ko'taramiz deb keldik. Albatta, inshaalloh. Albatta, nima anaqa bo'lsa, qo'ldan kelgancha. Keyin turnir xohlasa, mana bu yubileydan turnir ekan, 10-chi turnir ekan. 24 ta davlatdan deyishdi.
bir çok joyum katta turnir tak burada jul tarikalı jüriyem kuşlu kiti yaptı. Bakalası. Açılışma olsun. Bayağı köşe. Keladılar inşallah. Kelip çırağını kılıp açıp yaratılar. Yani şu birinci oranı yine olamaz. Bakalası. İnşallah. Biz de size geldik. İnşallah. Bakalası. Başkonsolosu ve bir dahaki Sankt Petersburg'daki başkonsolosluğun anından her kende yordam olsa, yana olsa hiç startınmazsan bir malal soruyorlar. Bakalası. Sal boş vakit okuyanda bir ötüp bir fiyalı çayımızı yemiş ki desek o kalırsa bir gün barıp. O kalırsa nasıl? Boşla valla oraya ilerip o kalırsa. İnşallah, inşallah. Rahmet sizlere. Yine.
Hammaga omad, hammani kutib qolamiz. M1 arenada bo'ladi. Metro bilan kelmoqchi bo'lganlar Begavaya metroda. Hammani kutib qolamiz. 7-chi sotdan boshlanadi boks turniri. Ha, ha. 7-chi sotda sot nechida? Kim biladi? Sotini hali aniqmas. Soti aniqmas, ertalabdan kelaverasizlar. General konsulam O'zbekiston konsulligi ham keladi. Bemalol hammalar kelasizlar, kutamiz. Endi muhim gap berdi. Pullik bepul. Bepul bo'lish kerak do'stlar, chunki bu davlat tomonidan qilinyapti, bepul. Yana agar pul bo'lsa Instagramda aytaman. Svobodmi? Svobodmi bo'lish kerak va. Xo'p, bepul. Ketdik. Svobodmi? Ha, do'stlar deydi-ku. Xullas, mana hamma bokschilar joylashdi. Hozir rahmatullar aka ham chiqadi. Tepada yana birozgina kichkina suhbat qilamiz. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Mana shu Ves bo'layotgan DJ-ni mana shu sportchilarni qo'llab-quvvatlashda mana aka-ukalarimiz hamma yonimizda. Rahmat. Endi aytadigan gap uzunma. Birinchi o'chit aytadiganimiz, o'tgan yil agar kim eslab olsa, kim kelgan bo'lsa, bu kubok gubernatorida juda ham kuchli poddержка bo'lgan nimalarimiz tomonidan juda ham. O'sha shu safar ham agar shuni organizator qilib olsak, chiroyli bo'ladi, chunki bu mensimlar ham ko'rib hayron qolishdi hammalari. Ularni ko'rib juda xursand bo'lishdi, bizning boksga e'tiborimizni ko'rib. Xudo xolasa mana 7-chida kubok ochilish marosimida o'zimizni O'zbekiston general konsulxonasi bosh konsul ham qatnashadilar. Zafar Abduhamidovich kelib ochilish marosimida bu aytmoqchimizki, O'zbekiston o'zimizni davlatimiz tomonidan juda qattiq e'tibor berilyapti sportga. Shuning uchun aytadiganimiz har doim sport bilan shug'ullaning, birga bo'ling. Rustam Rahmonov aytgandek, kuch birlikda. Birga bo'lsak, mingni yiqamiz. To'g'ri. Hammalaringizni kutib qolamiz boksda. Kelinglar do'stlar, kelinglar. Bu safar vaqti boshqacha bo'ladi. Mana yana ajdodlarimiz, assalomu alaykum. Salom o'zi ikki og'iz gapirib o'tdinglar. Sportchilarga omad. Ha, shunday omad. Hammalaringizni olib ketishsin. Ko'tarib, futbolchi va ikkinchi deb jo'natamiz. Endi bu sport bizni mana shu sport butun dunyoga tanitardi, oddiy qilib aytganda. Shuncha bizni bayrog'imiz mana shu ko'tarilsa, birinchi o'rinlarga bunga nima yetsin baribir. Bu O'zbekiston davlatimizni g'ururi, shon shuhrati. Inshaalloh men bu narsaga ishonaman. Mana kelgan xudo xolasa bu terma jamoamiz hech bo'lmaganda 6 ta 7 ta 6 medallar qo'lga kiritishadi. Va xudo xolasa umum komanda hisobida birinchi o'rinni olamiz degan umiddaman. Juda bu narsaga qattiq ishonamiz. Eng muhimi kelib sizlar qo'llab-quvvatlasanglar, bu sportchilarimiz biz bokschilarga yana dalda bo'lib yaxshiroq urushadi va yuksak pog'onalarga ega bo'lishadi. Hammalaringizni kutib qolamiz. Xullas, do'stlar, mana O'zbek Tiger jamoasi O'zbekiston sportni va boksni Sankt-Peterburg shahriga tashrif buyurishdi. Mana rahmatullo aka, eski tanishlardan assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Qani yetib keldinglar? Yaxshi, juda ham zo'r. Bolalar bilan mana guruhga poddeshga hammasi kutib oldi, xudoga shukr. Endi Sankt-Peterburgga biz o'zi har yili havas qilib kelishimiz, xuddi o'zimiz uyiga kelganda kelamizda, chunki biron bir mamlakatda bunaqa O'zbekistondan tashqari, biron bir mamlakatda bizani bunaqa kutib olmaydi. Hammasi xuddi o'zimiz uyida, shu O'zbekistonga kelganda kelamiz, shu juda ham yaxshi, xudoga shukr. Niyatlar qanaqa? Agar turnir bo'yicha bolalar qanaqa tayyorgarligi? Niyatlar hozir biz ikkinchi, uchinchi sostav topib kelganmiz. Chunki birinchi sostav bir hafta oldin Bangkokda o'tilgan Osiyo birinchiligi bo'ldi. O'sha yerda qatnashdi birinchi sostav, chunki ularga dam berdik. Hozir ular 5 tadan jang o'tkazib kelishdi va O'zbekiston birinchi o'rinni qo'lga kiritdi shu yerda. Uni ko'rdik, kuzatib oldik. Xudoga shukr. Shunga ularga dam berdik. Ular bilan biz 17-chi may kuni Indiyaga uchib ketamiz. Indiyada India Open bo'ladi. O'shanga uchib ketamiz. Bu yerga hozir 2-chi, 3-chi raqamli sportchilarimiz olib kelganmiz. Endi o'ylaymizki, xudo xolasa boksyorlarda bitta gap bor-ku. Boksyorov pokazhet ring. Ring. Xudo xolasa endi ringda ko'ramiz-da. Endi biz uje o'zbek boksidan samleni yo'q aka, hammasi zo'r. Xudo xolasa. Endi ikki og'iz aka tushuntirib o'tsangiz-da, juda ko'pchilik yozadi menga shu savolni bering. Oddiy mana bola qiziqadi boksga. Qanday qilib sizlarni sostavlarga qo'shilsa bo'ladi yoki qanday qilib shu bizning sostavga endi qo'shilish oldin hozir o'tdi sport olimpiya maktablari bor O'zbekistonda. Shularga kirish kerak, o'tdi o'qish kerak va respublikada g'olib chiqish kerak kattalar o'rtasida. Keyin bizning safimizga qo'shiladi shunda. Xudo xolasa. Chunki u narsa bilan hamma viloyatlarda o'zi
murabbiylari yo masalan klublar bo'lsa klublarda murabbiylari shug'ullanadi va shu O'zbekiston birinchiligida o'sha yerda qatnashib o'zini ko'rsatadi va bizni ko'z ostimizga tushgan sportchilar biz albatta sizlar bu turnirlarga borasizlar. Ha, nafaqat birinchi o'rin, balkim ikkinchi o'rin, balkim birinchi jangda yutqizib qo'ygan bo'lishim kerak, lekin bizani ko'zimizga tushsa, bizaga yoqsa shu bolani olamiz va uni sinab ko'ramiz. Demak, o'zlarini ko'rsatish kerak turnirlarda qatnashib. Bunaqa Tigers klubi bo'lgan bilan, masalan, bitta katta sport zalmasda Tigers. Hadiga hamma kelib Tigersga men qatnashaman deb turib qatnashib ketaveradigan unaqa emas. Respublikani kim yutsa, respublikada shu saralab olasizlarda. Chunki sizlar jahon mana shu miqyosdagi turnirlarda qatnashasizlar. Bu chunki biz bitta bitta shu Tigers qatnashganda shu WBGga 10 ta vazndagi bolani bera olamiz. Masalan, bitta vaznda 10 ta odam tayyorchi. Tayyor degan albatta buni bolalar tayyor bo'lish kerak, shunga qatnashsa. Mana qarang, yana sizga savol Shahram G'iyosova, mana hozir bular yulduz darajasidada. Mana kelajakda siz kimlarni ko'ryapsiz, mana shuna yulduz bo'lib chiqayotgan yoshlar, mana shu 1-sinf, 2-sinf o'rtasida. Mana hozir Boturovni ko'rayotgan bo'lsanglar, 69 yil vaznda Osiyo o'yinlarini yutdi. Mana kecha Osiyoni yutdi. Mana mana shu bolalar chiqadi, mana bu yerda Xoldor bor hozir. Iqboljon. Bu ham birinchi nomerli raqamli sportchilarimizdan biri. Jahon Germaniyada o'tkazgan jahon birinchiligini finalchisi. Bunaqa bolalar juda ham ko'p. Chunki O'zbekistonda raqobat kuchli. O'ylayman ko'p bolalar chiqadimi yo'qsingiz. Xudo xolasa. Sizlardan faqat shu yulduzlarni chiqarishda sabr fabrikada. Hozir bitta fabrikada mana hozir ham bu yerda hozir mana nomdor sportchilar bor, nomdorsiz. 2-3 raqamlilarni bekorga olib kelganmiz. O'sha yerdan sekin-sekin qo'ziqorin bo'lib chiqadi. Nimaga? Shunaqa jangchilar borki, domashniy deydi, vyezdniy deydi. Uyda yaxshi urishadimi? Bu yoqqa chiqqanda hech narsa ko'rsata olmaydi. Shuning hammasini biz sinab ko'rishimiz kerak, shu bolalar ichidan ko'rishimiz kerak. Hozir bular uchun o'tibdi. Xoloqov kelgan, 57-56 kg vazndagi Xoloqov kelgan. U sportchimiz hozir yoshlardan kattalarga o'tdi. U o'tgan Maladyushkadan kattalarga o'tdi. U 54 kg vazndagi hozir nima desam bo'ladi sizga? Osiyoni yutdi. Maladyushkada jahonni yutdi. Olimpiadani yutdi. Bu narsani bitta odam takrorlagan. Bu Bektemir. Bektemir Melikoziyev takrorlagan. Buni Melikoziyev tanig'asini shu takrorladi. Melikoziyev qilganini bu hozir shu narsani. Osiyodan. Yana bitta savol musol. Mana generalni konsulsi O'zbekiston sizlarni mana kutib oldi. Bunga qanday bir ikki og'iz gapirib o'tsangiz bo'ladi. Masalan, yildan yilga ham katta e'tibor deb o'ylayman. Ha. Yildan yilga juda ko'p. Mana o'tgan yil o'zingiz ham boshchiligingizda mana hamma yurtdoshlarimiz juda ham iliq kutib olgan edi. Mana bu yil uje konsulstvo chiqib qolyapti, boshqa narsa. Bundan biz juda ham xursandmiz. Nimaga? Bu o'ylaymanki, yana bir marta shu o'zbek boksini butun dunyoga tanilgani. Bu mana shu Novosibirskda bo'lganimizda ham, boshqa shaharlarda bo'lganimizda ham, Qozog'istonda bo'lganimizda ham haligi bizni shu hurmat qilib kelgan yurtdoshlarimiz ko'rib, janglarimizga kelib ko'rganda ham aytayaptiki, sizlarga katta rahmat. Nimaga? O'zbekni yana bitta ustuniga bir dedi, qayerda ishlab yursak, boksi bizni bokschilarimiz yuradi dedi, biz bundan juda ham xursandmiz. Endi nafaqat boks, boshqa sportlarimiz ham hozirgi kunda rivojlanib boryapti. O'ylaymanki, yana butun dunyoga boshqa sportlarimiz ham ko'rsatadi. Xudo xolasa, xudo xolasa. Albatta shu. Aka, sizga katta rahmat. Mana shunaqangi yulduzlarni bizga nima desam, xalqqa taqdim qilyapsizlar-da. Ularni ishlov berish juda qiyin-da. Biz faqat mana masalan yulduzlarni ko'ramiz-ku, lekin ularni hammasini orqasida mana trenerlarni juda katta ishi bor, juda katta nima desam, ular mehnati bor. Bu hammasi aga sizlarga rahmat. Endi asosan komitetga bu sizlar. Sizlar blokerlar bo'lmasa, shu televideniya bo'lmasa bizani odamni qilayotgan ishini ko'rsatish kerak-da. Sizlar mana bizni qilayotgan ishimizni ko'rsatyapsizlar, bizni hamma taniyapti. Sizlarga ham katta rahmat. Ayniqsa yurtdoshlarimizga rahmat.
Daholisi O'zbekiston olg'ada boshqa nima deysiz? Do'stlar, Rahmatullo akani Instagramini qo'yaman, shuna kirib o'tib, mening nomimdan salom aytib o'ringlar, podpiska bo'lib. Rahmat do'stlar. Rahmat hamdinglarga. Rahmat.